Namangan viloyati deganda beixtiyor MMA sport olamida Ayubxon Kamalovni yodga olamiz albatta. O'zbek MMAsining bayroqdorlaridan biri sanaladi. Demak, birinchi raund boshlandi do'stlar. Demak, birinchi raundga start berildi. Eng mana shu kartdagi eng yengil jangchilar super yengil vaznda jang qilishadi. Ha, albatta. Eng uzoqdan kelgan mehmon desak ham bo'ladi, braziliyalik. Joze Aldoni yodga solib yuborar ekan, o'xshab ketar ekan. O'zi ushbu kartda Ramazon Temirov bilan Joze Aldo kurashishi kerak ham deyishdi-ku. Lekin o'xshamay qolibdi kelishuvlar. Hozircha qo'rqituv o'yini ketyapti desak, menimcha to'g'riroq bo'ladi. Ha, albatta, Furqatbek Yoqubovning kuchli jihati bu stoyka. Yaxshi, oldingi qo'l aniq. Kickboxing bo'yicha O'zbekiston chempionligini ham qo'lga kiritgan. Demak, raqibda ham kuchli tomoni bu stoyka ekan, chunki uning g'alabalarining ichida 9 tasi nokaut, 9 tasi hakamlar qarorigacha va hech qachon submission qilmagan raqiblarini. Demak, Braziliya jiu-jitsusi bu yerda ishlamaydi menimcha. U qadar yuqori emas ekan. Agar braziliyalik jangchi birorta submission bilan yutmagan bo'lsa, demak, uning bazasi haqiqatan stoyka. To'g'ri. Low kick. Ehtiyot bo'lish kerak baribir. Furqatbek Yoqubov UFC ga yaqin kelgan jangchi hisoblanadi. Albatta. The Ultimate Fighter, ya'ni TUF shousidan qatnashib, afsuski omad kelmagan o'shanda. Adashmasam Idris Alibiyga yutqazib qo'ygandi. Alibi Idris bilan jangda omad kelmagan. Hozirda stoykada jang Yaxshi davom round etyapti. kick. Oh, o'tkaza oldi. Navbatdagisi. O'ziga kelib oldi raqib. Tanaga juda kuchli zarba yo'llay oldi. Braziliyalik jangchi ham. Qarang, qo'llar pastda. O'zining texnikasiga ishonadi u. Bu menimcha capoeira uslubi bo'lsa. Ha, capoeira. Braziliya milliy sport turiga kiradi capoeira ham. Yaxshi, oldingi qo'lda faol ikkilik zarbasi. Yoqubov O'ng qo'l zarbasi. Ha, o'ng qo'l o'tkaza oldi, yon tomondan yo'llangan zarba, yana bir jeb, aniq Yoqubov. Navbatdagi round kick. Mana bu yerda ortidan yurib uryapti. Oh, bo'lish kerak, yaqin. Bu seriyalarni ijro etdi. Machado Nascimento. Yaqin bo'lgan holatda ko'p zarba berib yubordi. Mana bu yerda qo'llarini biroz yopiq harakat qilsa yaxshi bo'lardi Nascimento. Yaxshi tuta oldi oldingi qo'l bilan Yoqubov. Oh, mana javob. Overhand o'tmadi. Furqatbek Yoqubovning o'ng ko'zi biroz qizargan. Nascimentoda esa hammasi joyida hozir. Low kick. Yaxshi low kick. Nokautlardan ehtiyot bo'lish kerak Furqatbek, chunki unda 3 ta mag'lubiyat bor. Texnik nokautlardan. Tuta oldi, tuta oldi. Yoqubov hujumni davom ettirmoqda. Tizza zarbasi. Chap berib qo'ygan qarang. Qocha oldi. High kick. Oh, orqasidan qo'shib bordi o'ng qo'ldan. Navbatdagi aylanma zarba. Javob qaytarishga harakat qilyapti vaqtida Machado. Oh, mana oldingi qo'l o'tdi va javobini ham oldi. Jab zarbalar bilan oldinga boryapti Furqatbek. Oh, high kick. Yana oldingi qo'l aniq. Yoqubov. Tanaga zarba Machado. Yaqin masofadagi qarama-qarshilik va birinchi raundga nihoya yasalmoqda. Bilasizmi, Shohrux, Furqatbek Yoqubov o'sha super yengil vazn toifasida harakat qiladi, 56,7 kilogrammda. Bu vazn toifasida yurtimizda juda ham iqtidorlar ko'p. Ramazon Temirov, Sanjar Zokirov, Avazbek Xolmirzayev. Sanjar Zakirov biroz yuqoriroq emasmidi? Shu vazn, Kamronbek Ortiqov, Xolmurod Nurmatov. Juda ham, ha, juda ham iqtidorlar yetarli albatta. Ha, darvoqe Kamronbek Ortiqov 12 fevral kuni jang qiladi Amerikada va aynan ushbu jangda g'alaba qozonsa, aynan Furqatbek Yoqubov jang qilgan TAF ligasida Taklif tushdi. Turnirida tushdi. Tushdi. Shartnoma ham bo'ldi. Jang qiladi. Faqat 61 kilogrammda. Tushunarli. Va Sanjar Zakirov One FC chempionligiga da'vogar. Avazbek Xolmirzayev ham. Xolmurod Nurmatov SA ligasida harakat qilyapti. Xullas, endi Ramazon UFCda, bilasizlar. Tana qismiga zarba. Anvar Abdullayev Oktagon ligasi chempioni. Bizda ikkinchi raund boshlandi, do'stlar. Ha, eslatib o'tamiz. Furqatbek Yoqubov hamda Machado Nascimento 59 kilogramm vazn toifasida. Oh, o'tkazib yubordi. Middle kick, Aylanma zarba. Round kick. Borgan sari qizyapti jang. Ha, jang sur'ati oshib boryapti. Oh, yaxshi tutib oldi. Kapasi chiqib ketmadimi? Yo'q, menimcha. Ajoyib. Zarbalar. Jang parterga ko'chdi, ketma-ket zarbalar. Oyoqqa tura oladimi Machado? Hozircha yo'q. Ah, davom himoyaga etyapti o'tib ketyapti. Yoqubov. Lekin turib olishga ham harakat qilyapti Machado. Ah. Yana bir tizza zarbasi ko'ramizmi? Yo'q. Mana bunda. Oh, Qanday ajoyib zarba! Davom etadi bosim. Referi aralashadi, menimcha aralashadi. Ha, do'stlar, Bo'ldi. ha, do'stlar. Bo'ldi. Furqatbek Yoqubov texnik nokaut, ajoyib g'alaba. Ajoyib g'alaba Furqatbekdan. Ah, mana takroriy lavhalar. Bu vaziyatdan tura oldi. Mana bu high kick esa barchasiga yakun yasadi. Vazn qanchalik yengil bo'lmasin, zarbalar baribir og'ir. Ha, albatta. Furqatbekda nokautorlik qobiliyati bor, albatta. Demak, g'olib rasmiy tarzda e'lon qilib beriladi. Referi qo'llarini ko'tarib qo'yadi. Arena esa mamnun, albatta. Yorqin nokaut bo'ldi chunki. Ushbu jang g'olibi, в данном поединке TKO победу техническим нокаутом одержал Afsonalar vodiysi, Namangan, Furqat Yoqubov! Juda ham emotsional Furqatbek tarzda Yoqubov. Furqatbek Yoqubov g'alabasini nishonlayapti. Kecha matbuot anjumanida aytib o'tgan gaplari yodingizdami o'sha kameraga? Qiziga ertaga Popkornni tayyorlab, jangimni tomosha qil, albatta. Va